senatorlar va majlis ishtirokchilari, sizlarga ma'lum bugun mamlakatimizning barcha sohalarida keng qamrovli islohotlar amaliyotga tatbiq qilinmoqda. Birinchi navbatda mana shu islohotlarni amalga oshirishdan asosiy maqsad bu aholining turmush darajasini oshirish, farovonligini oshirish. Shu bilan birga boshqa davlatlar kabi bizning mamlakatimizda ayniqsa o'sha o'zining milliy davlatchiligiga, tarixiga, asaliy qadriyatlariga e'tibor juda ham kuchli. Mana shu milliy qadriyatlarimizni, ma'naviyatimizni saqlash, rivojlantirish masalalariga ham e'tibor berib kelinmoqda. Muhtaram prezidentimiz tomonidan juda ham chiroyli bir g'oya ilgari surildiki, milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari degan g'oya. Mana shu g'oya bugun hamma sohani, bu davlat idoralari bo'ladimi, mahalliy hokimliklar bo'ladimi, jamoatchilik bo'ladimi, bu juda ham mana shu g'oya atrofida bizni hammamizni birlashtiryapti va juda ham katta bir harakatga keltirdi desek mubolag'a bo'lmaydi. Mana shunga qaramasdan jamiyatimizdagi ma'naviy axloqiy qadriyatlar bilan bog'liq hamma masalalar ham tekis ketyapti deb ayta olmaymiz. Ayrim nuqsonlar shu darajada rivojlanib ketyaptiki, bunga biz senatorlar bunga biz qara olmaymiz, chunki biz birinchi navbatda xalqning vakillari hisoblanamiz. Hamma masalalarda biz mana joylardan 6 nafardan senatorlar saylangan bo'lsa, mana shu senatorlarimiz mahalliy o'sha hududlarimizda bo'layotgan barcha mana shunday qonun buzilishlar deymiz, milliy urf-odatlarimizga qandaydir bir bepisandlik bilan qarash deymiz, har xil holatlarga bepisand bilan normal qarab tura olmaymiz. Mana bunga qaraydigan bo'lsa, o'zimizni munosabatimizni bildirishimiz kerak mana shu masalalarga. Mana yaqinda ko'rib turibsiz, ommaviy axborot vositalarida, saytlar orqali, turli ijtimoiy tarmoqlarda mana shu holatlarga oid, ya'ni to'y marosimlarini o'tkazish holatlariga oid juda ko'p salbiy holatlar ham chiqib turibdi va buni hammangiz ko'rib turibsiz. Mana yaqinda televideniya orqali talk show o'tkazildi shu masalada. Bu yerda turli soha vakillari ishtirok etishdi va mana shu vakillarimiz tomonidan o'zlarini munosabatlari, bu munosabat esa xalqni munosabati sifatida bizga qabul qilindi va hammani fikri bir yoqadan chiqdiki, bu masalada qat'iy qarorlar qabul qilish kerak, bu masalada qat'iy pozitsiyani bildirilishi kerak, bu bo'lmayotgan salbiy mana shunday holatlar to'xtatilishi kerak degan fikrlar ham bildirildi va mana shu muammo anchadan beri o'zi mavjud. O'tgan yili ham mana shu masala ko'tarilganda Oliy Majlis Senati tomonidan qaror qabul qilinganida, namunaviy bir hujjatlar qabul qilinganida, mahalliy hokim mahalliy kengashlarni mas'uliyatini oshirish masalasida ularga yuklatilganida, bu masalalarni nazorat qilish, albatta bu yo'nalishda olib borilgan senatorlarimiz tomonidan olib borilgan, deputatlar tomonidan olib borilgan targ'ibot tashviqot ishlari jamoatchilikka tayangan holatda albatta o'zini ijobiy natijalarini ham berdi. Ayrim mana shu marosimlarda qaddavozlik, ayrim holatlarda bizni o'sha aytgan milliy urf-odatlarimizdan chetga chiqib ketish, yangicha qandaydir bir yo'nalishlarni o'ylab topish, mana shularga barham berildi, chek qo'yildi. Lekin shunga qaramasdan bu masala qanchalik shu kunda ham dolzarb ekanligini biz sizlar bilan ijtimoiy tarmoqlar orqali, umuman odamlarni fikr mulohazalari orqali biz buni sizlar bilan ko'rib turibmiz. Shu bois mana bugungina, bugun hozirgina yaqinda Oliy Majlis palatalari kengashlarining qo'shma majlisi o'tkazildi. Unda to'y hashamlar, mana oilaviy tantanalar, baraka marosimlar, marhumlarning xotirasiga bag'ishlangan tadbirlarni o'tkazilishini tartibga solish to'g'risidagi masalani yana ham takomillashtirish bo'yicha bizning qo'shma qarorimiz qabul qilindi. Mazkur qaror bundan oldin qabul qilingan qarorlardan farq qiladi, chunki qaror bilan tegishli nizom tasdiqlandi va unda oilaviy tadbirlarni o'tkazishga doir qat'iy normalar ham belgilab qo'yildi. Aytish kerak, qo'shma majlisda bu borada juda ham ko'p fikrlar, har xil fikrlar bo'ldi, lekin umuman olganda fikrlarni hammasi bir bitta joydan chiqdiki, bunga chek qo'yish kerak, bu narsalarni tartibga solish kerak va bunga jamoatchilik bosh-qosh bo'lish kerak degan fikr eng asosiy bir o'zagi bo'ldi. Palatalar kengashlari tomonidan qabul qilingan qo'shma qarorni biz sizlarga tarqatdik. Endi albatta ulgurishdimi yo'qmi bilmayman, bir ikkita yaxshi takliflar ham bildirildi, ularni albatta takliflarni kiritamiz. U takliflar o'sha xalqimizni manfaatidan kelib chiqadigan takliflar bo'ldi, lekin asos sifatida mana shu sizlarga tarqatilgan qaror hozir hammalaringizni qo'lingizda. Ko'rib turganingizdek, bitta hamma masalalarda o'sha to'y marosimi
marosimlar deymizmi, oilaviy tadbirmi yoki dafn marosimlari bilan bog'liq tadbirlarmi, mana shu qandaydir bir chegaraga olinyapti. Bu degani odamlarning hayotiga aralashish emas mutlaqo. Yoki bo'lmasa mana men hozirgina ijtimoiy tarmoqda ochib ko'rganimda bir narsalarda bu ichki ishlar xodimlari endi nazorat qilar ekan degan noto'g'ri mutlaqo tushunchalar mana bizi senatorimiz tomonidan berilgan takliflarni boshqacha talqin qilish holatlari ham bo'lyapti. Mutlaqo bu yerda hech kim hech kim hayotiga aralashmaydi. Oilaviy tadbir bo'ladimi, to'y hashammi, bu o'sha oilani o'zining shaxsiy ishi. Lekin uni tartibli o'tkazish, ortiqcha dabdabalarga yo'l qo'ymaslik, odamlarning tinchligiga, xotirjamligiga xalaqit bermaslik, odamlar yoshlarimizning tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatmaslik bu albatta hammamizni, jamiyatimizni, butun jamiyatni ishi. Shuning uchun bu yerda ichki ishlar xodimlari hech qachon nazorat qilmaydi, to'y marosimlarida kirib o'tirib yoki bo'lmasam mahalla kirib olib turib olib bu yerda bunaqa qilasan, bunaqa qilasan deb qat'iy nima emas, lekin bu yerda ichki ishlar xodimlarini qanday tadbir bo'lishidan qat'iy nazar, bu to'y bo'ladimi yoki konferensiya bo'ladimi yoki bir qandaydir majlis bo'ladimi, baribir jamoat tartibini saqlash bo'yicha ularning mas'uliyati bor. Mana shu nuqtai nazardan ularning mas'uliyati oshirilyapti bundan keyin. Bundan tashqari mahalla fuqarolar yig'inlarini ham mas'uliyati oshirilyaptiki, oldin mana mahallani obro' e'tibori qanchalik yuqori darajada edi. Mana shunday marosimlarni o'tkazilishida albatta bizning milliy urf-odatlarimiz qanday bo'lishi kerakligi tavsiyalarini oilalarga berib boradi. Shu nuqtai nazardan men aniqlik kiritmoqchi edim, chunki har xil talqin boshlanib ketishi mumkin. Bizning bu qarorimizni faqatgina odamlarimizni o'sha iqtisodiy ahvolini, oilalarimizning iqtisodiy ahvolini yaxshilashga xizmat qiladigan normalar kiritilyapti. Bu yerda yoshlarimiz tomonidan ham to'liq bu masala qo'llab-quvvatlanyapti. O'ylaymanki, bizning bu qaror qabul qilgan qarorimiz nafaqat senat yoki mahalliy kengash yoki deputatlar doirasida qolib ketadi. Bu qarorni olgan har bir taalluqli bo'lgan vazirlik, idora, tashkilot, ayniqsa o'sha yoshlar ittifoqi deymiz yoki ta'lim vazirliklari barcha darajadagi yoki bo'lmasam o'sha ichki ishlar vazirligi, xotin-qizlar qo'mitalari va hokazo, hamma ayniqsa shu sohaga daxldor bo'lgan vazirlik, idora, tashkilotlar o'zlarining qarorlarini va chora-tadbirlarini ishlab chiqib mana shu qaror asosida amaliyotga tatbiq qilishlari lozim. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala targ'ibot, tashviqot. Qachonki biz odamlarni ongida mana shu sohaga to'g'ri shakllantirmas ekanmiz, hech qanday qonuniy hujjat bo'ladimi, mana bunday senatni qarorimi, boshqami, hech narsa yordam berolmaydi. Shuning uchun targ'ibot, tashviqot ishlarimizni biz kampaniyaga aylantirmasdan faqat to'y sezonlarida emas, balki yil davomida har doim o'tkazishimiz kerak va barcha darajadagi idoralarni ichida ham o'tkazish kerak. Bu faqat mahallalarda targ'ibot, tashviqot bo'lishi mutlaqo noto'g'ri. Bu har bir mehnat jamoalarida. Chunki shu mehnat jamoalarida ham insonlar, farzandlari bor, to'y qilmoqchi bo'lgan insonlar ishlaydi. Ta'lim muassasalarida. Chunki bular ertaga turmush quradigan yoshlar bo'ladi bu yerda. Hamma soha o'zini vazifasini bemalol topib olsa bo'ladi bu yerda. Shuning uchun men judayam qolardim senatorlarimiz mana shu masalani judayam e'tiborli bo'lishlarini xohlardim. Bu navbatdagi masala, navbatdagi ko'rib chiqish degan gap bo'lishi kerak emas. Biz birinchi qadamni o'tgan yili sizlar bilan qo'ydik. Birinchi qadam bu mahalliy kengashlarni mas'uliyatiga berdik. Qanchadir natijalarga erishdik. Ikkinchi qadam mana yuqoriroq bosqichga chiqdik. Bugun qabul qilgan qarorimiz. Bu qaror bilan biz balki uchinchi qadamga ham tayyorgarlik jarayonini boshlagandirmiz. Uchinchi qadam balki qonuniy buni qonun qabul qilish darajasiga ham yetib kelishimiz mumkin. Shuning uchun men buni yana bir marta sizlardan judayam iltimos qilaman. Hammalaringizni obro'laringiz judayam yuqori. Hamma sohada, hamma yer taniydi sizlarni. Mana shu bizni qabul qilgan qarorimizni to'g'ri tushuntirishingizni judayam iltimos qilamiz. Chunki hozir mana yana bir marta aytayapman, ijtimoiy tarmoqqa kiradigan bo'lsangiz, kim qanaqa tushunsa, kim qanaqa o'zi xohlasa talqin beryapti. Yana bitta masala biz ko'rib chiqdik, mana ommaviy axborot vositalariga amaliy yordam berish bo'yicha jamoatchilik kengashini ham tuzdik bugun. Mana shu ko'prik bo'ladi xalq bilan mana shu davlat idoralarining o'rtasida ko'prik bo'ladigan jamoatchilik kengashini ham tuzdik. Mana shu kengash nimasidan ham kuchidan ham foydalanib bizni mana shu qarorlarimizni aholiga yetkazish juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Oxir oqibat nimaga olib keladi bu? Albatta odamlarimizni boy badavlat bo'lib yashashiga olib keladi, farzandlarimiz bir biridan o'ksinmasligiga olib keladi, umuman olganda odamlar bir biridan tabaqa bo'lib ajralib
qilmasligiga olib keladi. Biz mana shu narsani juda ham juda ham xohlagan bo'lardik. Shuning uchun hurmatli senatorlar, mana shu masala bo'yicha marhamat qaror loyihasi sizlarga barchalaringizga tarqatilgan. Agar so'zga chiqmoqchi bo'lib, fikr bildirmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, senatorlarimiz bo'lsa, bildirishingiz mumkin, marhamat. Tushunarli. Unda qarorni ovozga qo'ysam bo'ladimi? Bo'ladi. Unda marhamat, fikr bildirishingizni so'rayman. Bugungi qarorimiz qabul qilindi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bu narsa juda ham kerak.